Assalomu alaykum bütün muxlislari. Mana bugun biz Qo'qon bozorining elektronika qatoridamiz. Bugun mana sambotirdan narxni o'rganib chiqamiz. Baxtiyorjon kamiz hozir narxni olana edi boshladi. Xo'p, Baxtiyorjon, masalan, uyga ishlatgani o'rtacha holda qaysi sambotir tavsiya qilasiz? Hozir o'rtachalarimiz bo'lyapti. Xo'p, endi balandroq gapiraveramiz. Ha, 100 qat modellarimiz bo'lyapti. Bluetooth, chip ham yo'g'i bor, svetlar muzikalarigacha bor, vati 40li. Xo'p. Narxi ham 40 dollar. Eng adoy modellarimizda. Xo'p, Baxtiyorjon, biz bilasizmi, shuni bizga bo'ladigan narxini aytib ketaverasiz. 40 dollarmi? 40 dollar. Xo'p, keyingisichi, 210lari arzonlarimiz bor bularda. Qaysi model bu? 18.5 dollardan beryapmiz. M105 degan modellarimiz yaxshi modellar bular. Hop, wattlarini? Wattlari 10 watt. Kompyuterlarga nimalarga yaxshi? Bundan keyin mana ularimiz bor, 210larimiz bor. Bluetooth chip ham yo'g'i bor buni ham. Bularda 32 dollardan beryapmiz. Kattaroqlariga kelsak, 560 modellarimiz bor. Bluetooth chip ham ham yo'q, bu LED chiroqlarigacha bor. Watti 60 watt. Narxini 57 dollardan beryapmiz. Yaxshi. Sensorlarimiz bor mana. Ular ham LED ekranlari bilan. Qanday yo'g'i bor mana Bluetooth Synthes. Eng oxirgi modellardan bu ham. Vati necha buni? Vati 54 watt, 55 watt atrofida. Narxi 54 dollardan beryapti. Mana pastdagisichi mana chiroqlari ham bor shekilli. Pastdagimiz eng kattalaridan 92 dollar beryapmiz. Bu ham Bluetooth-li. Bluetooth. Yana qaysi modellaringiz bor? M300larimiz bor, 111larimiz bor, 110larimiz bor, boshqacha modellarimiz endi keladi keyingi haftaga. Yangi modellar yana keladi? Ha, bir yana 10 xil model keladi, xudo xolasa, boshqachalari, kattalari bor, 5 kabellar bor, 100 kishilar.